Fransızı ben şey gibi dedim mi? Yok. Anca oldum, bilen bir tasdikler yok ay dedi. Burası da Cihangir Mayın'a başlayan filmler ilerle. Mamucun kotta kur, bareki top kurur. İş onu yüzüde kotta kur. Bir skolla bir yerine obruyum mu var ki? Kana kadar 1000 dolar getik var mıyım ben? Yok kanka. Hmm. O ne? 1000 dolar turist kaydık verildi. Bana stolda. Tekşere var değiller, sohbet kopar. Yanımda yok aslında, pasta kopar. Kevucu otmuyor, 100% Ama ya, bir bakıyorum. Siz fakat sıkılmasayız bu oldu, ben şimdi böyle kalaşadım. Sizin yalaş mıydı? Kulüp dursun 100 İslamiyesi. Ya sizin de bu işin ağacı. Ha, çok güzel. Ben de işin şu insanla gelmeyin. İki de kızım kolu dağmışla, böyle kırsam. Hamma ga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va mening dardim loyihasini 2-inchi sonini boshlaymiz. Do'stlar, bu videoni oxirgacha tomosha qilishingizni men tavsiya beraman. Sababi bitta shu muammoni qay darajada bir-biriga ulanib, zanjir bo'lib qayoqqacha borganini 4 ta qism orqali ko'rasizlar. Chunki har bitta videoyimiz yarim soatdan oshiq va undan tashqari odamlarni sabr oxirgacha ko'rishga yetmaydi. Shu uchun men 4 qism qilib beraman. Bugun, ya'ni 1-fevral kuni bu masalani tegiga yetdik. Bu ko'rib turgan onaxonning 1000 dollar puli Undan tashqari esa juda katta firibgarlik ishlari bo'lib ketgan. Xullas Erkul Puaro ham nol bo'lib qoldi. Biz bu jinoyatni oxiriga yetganimizda. Xullas 2-inchi seriyasini ko'rasizlar va xudo xolasa 3-inchi seriyasini 2-inchi fevral kuni, 4-inchi seriyasini esa xudo xolasa 3-inchi fevral kuni tomosha qilasizlar. Har kuni bittadan mening dardim loyihasini sizlarga taqdim etib turamiz. Har bir insonning dardini kerakli joyga yetkazib, qo'limizdan kelgancha hal qilamiz. Men sizning masalangiz bo'yicha Toshkent shahar hokimiyatiga chiqdim. Ularga danilarni tashladim. Bularnikini ham, bularnikini ham tashab qo'ydim. Ha, nima bo'lgan? Qanaqa to'lov bo'lgan? Hammasini tashab qo'ydim. Bunu polini tekşirip, tamamını kılıyacağız. Şimdi bu ikinci tarafı var. Bu adam. Şimdi ben orman pazarından kardeştim. O da etkiler ki, kanakta uzun iştirakçısı böyle kıvart dedi. Şimdi kanakta bir şartı bilmedi mi? Ben yok. Kim tabi Yo, mashinik bo'lishda emas. Sizni men mashinik deyotganim yo'q. Yo'q, shunaqa bo'ldi. Men sizni mashinik dedimmi? Yo, sizdan oldin shu gaplar. Ha, u mendan oldin bo'lgandir-u, lekin men sizni mashinik demadim. Просто demoqchi bo'layotganim, qarang, bu narsa o'zi noqonuniy. Ha, bilaman. Obshiy noqonuniy. Chunki siz arizachisiz, buni hatto bir notarial doveriyangiz qilinmagan holatda bularni nomidan na ariza yozishga, na qo'l qo'yishga, na vashiy hech narsa qilishga haqqi yo'q ish kelmaydi. U qilib beryapti deyotgan odamingiz demak, korrupsiya orqali qancha narsani qilib yotibdi. Shunaqa fikrdaman. Chunki men o'zim ham uyaldim-da, kelishdan orqali. Yolg'iz ona qilib, na qilib qilib yozdim, 85-inchi qaror bilan. 85? 285. Vay 35 dedin değil mi? 285. Aa. Uşa kararını. Kelesten ücra verirsin. Kelesten ücra verirsin. Kelesten kim muhtemelen kıldı? Sardar Ögen var, başka var hakimiyet kimle? Kıbir işte. Yine mahoz kıbirli odam yetomiyim ben. Yok kıbirli odam yetomiyisiz. Yetem mahoz. O zaman karım daşıma kanak sizge satı veremem. Bu narsani hozir ota-onam bilib qolsa ertaga. Вообще bularning ishiga men aralashgim ham kelmayapti. Просто u qachon ancha oldin bularni tasdiqlari yo'q paytida просто Jahongir menga mana shunaqa qiynalganlar. Iloji bormi dedi. Men topshirganman dedim. Agar xolasa pasportlarini olganlarida gaplashib ko'ra, agar xolasa inshaalloh o'xshaydi. Hech kim bularni anaqa qilmaydi. Agar nobodo o'xshamay qolgan taqdirda pullar arizasini qaytariladi. Hech kim anaqa qilmaydi deb aytganman. Menga ham bular aytdi. Jahongirga aytdilar. Kelesan dediler bence. Kanak kılı bu. Siz Toshkent şahar bırakacak mısınız? Ve kelesan beş hakkı yok. Bana bu mantak istemiyor. Misal ki bana
buvim uy sotgandan keyin meni ham muammolarim bor, men ham bundan battar sharoitda yashayman. Agar bularni yana uyma uy bularni to'g'ilar aytgandek uyma uy yurib hammani pulini o'g'irlab o'zimga qilganimda mana shu ikkita yetim bolamga shikarli sharoit qilib bergan bo'lardim. Boy menga kimmi erini nomidan telefon qilishdi. Hojak va. Men kimga gaplashaman. Kimdir menga telefon qo'ygan ekan, men eshitmay qolganman. Pulini qilib ber. Endi menda pul yo'q, qattan qilib beraman men. Men berib qo'yganman, sen keyin kimdandir anaqa qilib menga hozir pul olib kelyapti. Berib telefon qilib chiqdi-da, men dedim, oldim pulni, mana hozir olib kelib beraman. Men bularni xolasiz uyimga boring. Uyim sharoitida ko'ring, mahallam chiqsa, tasdiq to'g'ritib turaman. Men bulardan qochganim yo'q. Chiqqancha qachon telefon qilsa, telefonligini ko'taraman. Ha, sevar qo'ymasam, bir xabar tushunmovchilik bo'ldi o'rta, to'g'rimi? Bir ikki marta bo'ldim. Bo'ldi bir ikki marta tushunmovchilik. Noto'g'ri xayolga borishdi. Endi mana ikkita bolam bor, kasal boshi, ota-onam bor, ishlayman, ularni boqishim kerak. Muammo bo'ladi, endi har bir xabar bilan yaxshi telefonda gaplasha olmaysiz. Yaxshi gaplashganingizda hamma sizni to'g'ri tushunavermaydi. Do'sta. Mana ertaga o'zgan qanday? Ertaga qalay ish? Nima janjal chiqdi? Nima sababdan? 500 ming so'm surishni xokinatda pul yig'ilyapti deyildi. Podarka, prisoska deyildi. Kaliti tarqalyapti deyishdi. Qiziqasmi? 112 ming so'mdan shartnomaga pul to'lashdi. Nima oldi? Buni qildilar. 500 ming so'm beraman. Арипова Гульчихра. Она мусе бульмес, валидол бертенарес. Ха, карвалол берда, антеларен пейде валидол бер. Bir minut. Kiz kırıklığından sonra en sonunda veremem sana yakışılık kılıp dedim ama ettim şahnoza tutulan narkı 350 bin kılı ama narkı sandımı da o sanki ki küşüp gitti en de ufakam var. Sanki soğuk buçuk, o sotu veremem de diyor rahmat dedim de. Ki şunlara geçen gelişken de burada uzlarının hakikati işçi olarak ettiler. Şakar su dedi. Cinayet bölümünün cinayet bölümünün cinayet su dedi. Aynen panoramanın ortası işleyen dediler. Hakim aletiye bilen işleyen. Bir yerden gidiyen kılı oluyordu مثلا ماش اوج و مساله سبوچ کاکا بازیله باریله دیده لکن بارش پنهان خلاص با پوک کیت است مالا او بله اوچون کیچی بله این شوخت ما اوچون بوبولیش نرسم است این شوخت خواب ما اوچون کات بول برای که پاک کرده ایش آنی جد کات بول ما سو دوتر من اون بر آیم کیت بولم بله من ماش انسان من یه خواست من سید اکثر بر آخر راه ده ماش جا خنگره که روز وقت که بیرد استورم Polni ma bo'ynim yo'lama yangi kiyimlar, mana payfodan tortib ikkita bolamga vaqt kelganda mazam qochib bansalarga tushganimda pul ham tashlab ketdilar. Bularni hammasini Eksonga ham ko'chada niqib turib o'tirmaydi. Bu tikir, ko'pchilikni haqqi bor, duo qiling dedilar. Juda yaxshilik qildilar. Lekin endi bular mashaqqat hukumatida ishlayman dedilar. 9dan 9 gacha men ishlay insonman. Bu inson edi. Bu inson shahar sudini o'rinbosari jinoyat bo'limini Hani kıp çünesiz. Burun bozarmaz. Korku düşsün. Maç oraya çünmesin. Okuma gendirme ki. Şişen sana bilmez durma. Lekin bu gidiyen bu mahalleden advokat varla. Yürüyüz advokat. Otur var ya. Kızı da. Çakır. Ben ette de şuna kabı vaktim. Ben de makarayı dedim de. Ben kolumdan demek gelirse. Ben hızı kıramantın. Hatta bulmadı dedi. Toğra bulup. Ben de kırdım. Mahalle tutalı diyeyim ben.
yoshlari qopdi, kirdilar fakras. Keyin ettilar, sizlar dedilar, nima turishtirdilar deb. Qayerda ishlaysan dedilar. Bular keyin sudda ishlashini, jinoyat bo'limida ishlashini aytdilar shaharda, o'rinbosari bo'lib. Bular aytdilarki, men shahar hokimiyatida ishlayman dedilar. Keyin maslan tekshirtiraman dedilar. Ta o'sha tog'a avazga mahallada turadilar. Maslanni polni tekshirtiraman dedilar. Qo'lingizdan kelganini qiling deyishdi. Keyin sansirab gapirdilar ular. Endi qizim teng, keyin bular ishni hurmat qilib gaplashasiz bizlar bilan. Bizlar davlatda odamimiz deyishdi ikkalasi. Keyin tog'am tilxatni qo'lingga olib qo'yishmasin dedilar. Dey, menga ber, ishonchli, menda turib tursin dedilar. Buni yozib tegishli joyga topshiringlar. Rost bo'lsa, uzr so'rayman dedilar. Agar rostdan davlatda odamlari bo'lib, shu uy joy bo'yotgan bo'lsa, bo'lmasam dedilar, tegishli insonga chora ko'rsin dedilar. Yomon gaplar ertana qilmadilar, faqat haqiqatni so'radilar. Sizlar uymi uy yurib pul yig'yapsizlarmi? Nima haqqingiz bor dedilar. Qaysi nima qo'liga qog'oz berdinglarmi? Nima berdinglar dedilar. O'sha chaqirtirdinglarmi davlatga dedilar, o'sha hokimiyatga. Qaysi hokimiyat deganda ham bular birinchi sir saqlashdi. Keyin aytishdiki, shahar hokimiyati deyishdi. Men shahar hokimiyatini bilmayman, bormaganman u yoqqa kecham. Menga boshida 1000 dollar olishganda aytishdiki, bir haftaning ichida sizni chaqirishadi deyishdi. Bir haftaning ichida meni chaqirishayotgandi, bir oy ham o'tdi, hech kim chaqirmadi. Telefon qildim, 2-3 marta. Keyin Jahongirga ro'yxatda qildim. Jahongir, nima bo'yapti? Bir hafta do'dinglar, oradan shuncha vaqt o'tsam, bular ham kim bulardan so'raganlar, nima bo'yapti deb. Chaqiramiz, chaqiramiz, ki o'zim aytaman, bular o'shanda boshda kelganlarda menga 3 xona yevro uyni ko'rsatdilar, jamoli. Mana menga berishdi deb. Shunaqa chiroyli uy, faqat boylarda uyni ko'rasiz. Telefonlar to'g'rimi, jamoli? Bu uy mana sopistini menga qilib berishdi dedilar. Sizga ham shunaqasini qilib beraman dedilar. Bular. Men hayron bo'ldim, mayli, inshaalloh. Inshaalloh, sizdan dedim, sevarak. Ha, men o'shalarni aytmayman. O'sha narsalarni ham aytdingiz-ku. Mana mashinalarni dedilar, mana ma'lumotni uyim dedilar. Men faqat hozir ko'chib o'tolmayman. Kelgan oradan 2-3 kun o'tgandan keyin tabrikladim. Ne morov bo'lsin ilohim, yaxshi kunlaringizga yashang deganimda men hali olmadim. O'rtog'im olmaganiga men ham atkaz qilib chiqqan uyimman. Endi o'rtog'imni kutib o'tiribman dedilar. Faqat mashin gap cho'zilaverdi. Ertaga inningga o'zim aytaman, o'zi chaqiradi, hokimlar sizni chaqirishadi. Keyin menga Telegramga narsa jo'natdilar, yotlang deb. Mana shu yerda. Nimani yotlayman? Hayronman. Istaman hayotda o'chirmayman, mana sevarakni yozganlari, shu boshidan beri yozishganlarimni hammasi to'g'ri. Nima yomon gaplar yozilgan, kimlarim boshqa qilmagan, men buni aytayotgandek bir hafta demadim, bir oy, bir yarim oy shpravkalaringiz yig'ishadi. 9 ta tashkilotdan o'tganingizdan keyin sizni chaqirishadi dedi. Chaqirishadi. O'sha narsani keyin gaplashib, agar muammoingiz bo'lmasa, xudo xolasa olasiz. Agar muammo bo'ladigan bo'lsa, pulingiz xudo xolasa qaytadi. Men pulingizni yeb ketmayman, ko'ngizni to'q qo'ring. Uyimni bilasiz, nomerim shu. Har qisini ko'taraman. Bilmadim bular nima sababdan. Mayli, ishonmaganman. Shu narsani anikuni kelganimizda to'g'ri o'sha advokat deyotdilarmi, tog'a deyotdilarmi dedi. Biroq biz panga jamoli, men ishonmadim. Yo'q, ukalarim. Qaytaraman. Jo'natdim mana. Mana shu uydan bo'ldi, syomka qildilar. Xuddi shu mana kelishdiki, xuddi shu domda. Mana shu 3-chi etajdagi korzinka bor-ku, korzinkaning ro'parasidagi 3-chi etaj. 1-chi domdan 5-chi domgacha 5ta dom 7 etajga qurilgan, bilasizmi? 5-chi domi kam ta'minlangan, 1385-chi. To'g'ri, ular 2020 yili bu qaror yopilgan, lekin ular siz aytgandek, shu qora olib bo'lsa ham qilishyapti, shu pulni olishyapti-da. Mana mana shu qarorlar, shu kommunal uy joy degani ham bor. Men prosta o'zimni Telegramda tashlab berasiz. O'zi mana shu akam bo'lganlar uchun. Qaysini? Men bularni menga yotlang, ertaga do'dirab yurmang deb yozibdilar. 285-chi qarorni jo'natganman sizga. Yotlashim kerak ekan bitta-bitta hammasini. Buni yotlaydiganlar qayerda bo'lib o'ldiriladi bu ish. Shu ko'rmasdi, lekin bularga bo'ldirab qolib o'sha narsalarni sababdan. Yo'q, olinadi, to'ldiriladi. Yo'qlaydiganlar sizni o'zini anaqalari bor-ku, men bir men. Yo'q, yo'q, mana qana, opa, bo'tda, yo'q, yo'q, mana qana. Sen do'g'rishni ajib. Ha, yo'q, bo'ldi. Qarang, bo'tda har bittasi prosta savol. Savolga buni javobni olib yozadi. Oddiyroq tushuntiraman-da. Tushunasizmi? Bittasiga yoberdim mana dedilar. Endi buni qarang. Bitta chislosi turibdi. 2019 yil bo'lgan qarorni menga berib oldilar. 2019 yil boshlanib qaror chiqdi. 2019 yil tepasida chislosi turibdi. Aytibdilarki, mana mana shu kommunal uyi to'randi o'zida. Menga tashlayaptilar, lekin bu 2019 yildagi biron narsasiz-ku bu. Shundan keyin ham ishonaverasizmi, rostmi, yolg'onmi, qaysi biriga? Xo'p, men yolg'onchi ekanman. Men bu yerda yolg'on ham ketmayapti. Bu yerda faqat men
Yo, bosa yo pulimni qaytarib bera qolinglar deyapman. Boshqa gap so'z kerak emas menga. Bitta hech narsa bo'lishnitsa ham qilish hojat yo'q. Hozir mana bitta faqat yo'qki, gap qisqa qilinglar. Ma to'g'risa, yomon bo'laman. La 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 kerak emas. Bu mazalari yo'q. Pul olib kelganmisan? Eshit gapimni, bolang tiqmay tur. Olib kelganmisan? Oldim desinlar, davolayman desinlar. Mana video turibdi, undan xavotirim. Bo'ldi, mana men bilmayman-da. Siz videongiz yo'qmi? Yo'q, Shuhrat aka o'tgan safar ham amaki o'sha tog'alari chiqqanda bo'ldi, bo'ldi. Mana bolajonman, yetib qarang. U advokatligimdan privatni bilaman. Men haqqimni so'rayman. Mana qarasiz. Hay, qarang, o'sha bitta narsani eshiting, bitta narsani. Behijolar. Mana videoni shunday yoqas, videoni yoqib pul olganingizni mana pulni oldim o'sha 1000 dollar deydi. Bo'ldi, bo'lsa. Yo'q, men emas. Hech qanaqa xolisi, hech kimga kerak yo'q. Chunki sizni qo'lingizda video isbot bor. Bu audio isbot emas, qanaqadir xolisdan. O'zingiz cho'chib o'lib qolsa ham hech nima hech kim davoim borligini. Yo'q, mana davo qotgan yo'q, men bormi? Sizga ishonmayapti. Yo'q, men ishonmayapman demayman. Opa, sizga qancha ishonmayman? Yopinglar. Qartiring, mana videoni yoqing. Videoni yoqing. Qog'ozlarni yozib bersin. Bo'ldi, qog'oz. Balki de, anu, qog'oz. Desa, darsh ketamiz. Lekin men oldindan aytib qo'y. Ertaga hukumatdan boshqadan u narsa bo'lib qolsa, keyin men yana qilmaylar. Ayyo, men yana qilmayman. Jahongir so'rog'i mana hammani oldida. Men masalan xolis odamman, men xolisman. Xabarlashib, hozir qanaqa sostaniyasiz bilmayman. Menga qilgan insonlaringizga hammasiga doim duodaman. Mana bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamaganman. Yomon edi. Nima deydi? Men yaxshilik qilib. Javob yo'q. Bitta hozir mana. Yo'q, sizda borku, opa, bitta narsa borku, qarang. Protsentga botib ketdim birinchidan. Hozir. To'xtab tursin. Asabiy tuzmang. Birinchi uchurda hozir respublikamizda korrupsiyaga qarshi kurashish ketyapti-da. Mana mana bunaqa 1000 dollardan olib uy beraman, boshqa duotganlar ko'payib ketgan, opa. Bularni tek-tugi bilan quritmasangiz haqiqiy qiynalganlar olmay, shu 1000 dollar pul topib, boshqa qilib bu yoqdan bu yoqdan tanish bilish qilib olib yurganlar qancha. Men aytaman, ertaga shahar hokimiyati bu bo'yicha surishtiruv olib boradi. Keyin men bilmayman nima bo'ladi yo'q. Sevam, bunaqasi yozdim. Maslaga aytaman, video olib qo'yilib bo'ldi. Hech narsa. Qog'oz bordi, bir oydan oldi berdi. Qog'oz oldi berdi, уже o'tmaydi men bundan keyin, chunki shuncha guvoh o'tiribdi. Mana chislovlar turib hamma narsa bor. Men ham borman bu topi, men o'zimni mis qollab bergan obro'yimni borku, qanaqadir 1000 dollarga tikib yormayman-da. Chiroyli gapirib, chiroyli tushuntirganingda yo'q berajaga yetib kelmasdi. Mayli, mandan o'tgan tushuntira olmaganman. Mayli. Oy. Yoqqanmisan? Endan ko'chada kelib yopishib ketishdi. Voy. Chaqaqini bo'lib ketdi. Bunga yopishdi. Rasmmi? Jamolim o'tdi. Bo'tdi, ro'ni 1000 AQSh dollari. To'g'rimi? Siz bularni 3-5. Birinchi olganim 450 dollar olganman. Yo, obshi 1000 dollar pul olgan. Yo, ikkiga bo'lib yoshgan, shuni ham aytdi. 4 soatcha ichida pul top. Komon degan bola bilan. Komon degan bola. Yo, men uni aytmayapman. Siz bulardan 1000 dollar olgansiz. 1000 dollarni abratni qaytarib beryapsiz. Bugun 30-chi yanvar, shanba 2021 yil. Mana meni ham qo'shib qo'ymadi. Ona 1000 dollar pulingiz qaytib keldi. Mana stolda. Men guvoh. Mana shuncha odamlar turibdi. 1000 dollar pul vazirat bo'ldi. O'zlari mana arizani ham yozib syomka qilib qo'ydi. Davolim yo'q deb turibdi. Bola, tekshirib olinglar, soxta pul ko'p qoldi. Yo'q, xavotirmang. Hech narsadan xavotirmang. Chunki ko'chada bizga 50 so'mlarni soxta qilib ketishadi ko'pincha. Ha, shunaqa qilib ko'pdi uni. Tushib qolaman. Qancha beradi, bilasizmi? Ha, men nomerlarni qayerdan bilasiz, bo'ladi-yu. Ha, video syomka qilib oling mana. Qiling, telefoningiz yo'qing. Chesli bo'lsa hamma narsa. Mana oldi berdim, tugadi deb yozib qo'yaman. Mana o'zingiz ham gapiring kameringizga 1000 dollar pulni vazirat qildim. Mana 1000 dollar ular qasamga olingan edi. Men hammasini mana qaytarib berdim. Chunki 1000 dollar edi mana. 1000 dollar 100 dollargacha qasamga olingan. Aha.
1988 yil tug'ilganman. Men Jamol Rahimovadan 1000 AQSh dollarini qaytarib oldim dedi, qaytarib berdim. Aripov Sevara, podpis, chislovi 30 yanvar, shanba, 2021 yil, o'z qo'lim bilan yozdim. Pulga davoyim yo'q уже вот. Насчёт этого ни какой-то она подавоем я. Алды бердим, студияда. Всё. Правильно? Правильно. Ana oldinglarda kamerada. Bo'ldi, bo'ldi, oldim. Oldim, oldim. Shuni odam deb. Pulni olib beraman. Olib bering, sevol. Olib bering. Mana pasport kopiyamni ham chiqib bersinlar, Shuhrat aka. Pasport kopiyasi bor. Manda emas, ertaga marhonasi sizga beraman. Yo'q. Unat qilmang. Mana vaqtim yo'q, mana kitob olaman. Mollikka hojiga olamda. Uyda ishlayman, uyda ovqat qilib ishlayman. Oldingizda mana telefon qilinglar, xolasiz, o'sha yozikiga. Uladi. Yonimda yo'q rostana pasport kopiya. Kim uje o'tmaydi 100%li. Qayerga borsa ham, lekin yonimda emas. Mana kad, mana sizlar ham aytganingizda, mana ham yonimda emas. Biz tog'alarimiz. Tog'amda to'xtatora. Haqiqiy advokat tog'amda ishlaydigan. Omonatingiz. Endi sizga o'xshab shahar suvini ishlamasa ham shahar tug'amasdi, u begona odam. Begona manga zato yashadi. Siz salonni majlisga bo'ldi. Xo'p, xo'p, xo'p. Uning hech qanaqa yuridik kuchga ega emas uju. Tushundingiz? Qo'lingizda bor, video bor. Hech narsa naqa o'tira olmaysiz. Telefonni olib, tanishgan kunlarimga shuncha qarzga botdingiz. Mayli, mayli, bitta duo qilib yersin. Ana. Hech narsa bo'lmagan. Yo'q, o'tir. Bu to'lovering, bu to'lovering. Mandan alhamdulillah yo'q, mandan. Ha, yo'q, yo'q. Ulardan so'rayman. Siz sharoiti bildingiz, nima vaziyat bo'lgan? Men sizni kecha kunduz o'shani tushuntirsangiz o'zlariga. Kecha kunduz qilaman. Men shu mushtumday bolam hozir aytdimi? Namoz o'qiyotdi bolam, kirin-kirin chiq. O'qib oldim bu jahonda bilib chiqdim. Mana deys. Duo qilamiz bolam. Rozi bo'linglar, to'g'risi. Yeyman, ichaman shularni. Narsa yo'q. Ey Allohim. Ey Xudo. Topga tutganingizga Rabbim barakasini bersin. Nima kiniyatlar bo'lsa Rabbim, yaxshi kunlaringizga ichaylik. Xudoga qo'shganingizlar bilan qo'shaqaringizlar, eshigingizlardan qut baraka dasturxoningizga to'kin sochib bo'lsin. O'tgan xayrli soniylarni dargohingizda qabul qilsin. Ne orzu havosingizlar bo'lsa Allohim g'oyibidan yetkazib bajaringlar. Xudoga topganingizlarni to'yligi ishlatinglar. G'am ko'rmanglar, to'y ko'ringlar. Hamma yaxshi orzu havaslarni Allohim sizlarga nasib qilsin. Men hozir aytaman, hozir ko'chada kelishgan, o'sha kameraga ham ko'rsam kerak, eshiting. Ko'chada kelishganda seni kimligingni bildim, nima ishlar qilib yurishingni, boshqacha ma'noda gapirganda o'yim yomon bo'lib qoldi. Ko'chaga chiqqanlarida oldinglarda xudolinglar deb ketsinlar. Men hech qanaqa aloqam yo'q insonda. Boshqa ma'noda. Yo'q, u taraflama gaplash bo'ldi. Turadi, men o'zim uchun bilaman. Men ikkita qit to'ppa to'g'ri bevaman. Bu bo'lgani uchun nimalar uchadi? Iltimos. Ertaga yomon bo'lib qo'ymay, iltimos sizlardan. Siz kim yomon deyapti? Yaxshi yomon gap ularni orqasidan tarqab ketmasin, iltimos. Yo'q, men undan xotiramayman, o'zim gaplashib qo'yaman, tushundingiz? Umuman, dunyo cho'ymaydi, umuman. Hamma narsa chesin. Yesh cho'y yaradim. Всё можно просить, но Я тебе говорю, ты просто мой номер знаешь? Да, знаю. Всё. В любой момент есть какая-то проблема, ты мне звони. Я с любым буду говорить, окей? Всем большое. Я мечтала всегда и разумею. Ну надо, кокту урмей, да? Ха? Уйзи корку, да, уйзи корку. Ха? Энджони соусы, джон. Давай хазмат босы, маньян ахал урасы. Битты, кем багалик? Ты же там и умей. Шима. Hammasi yaxshi bo'ldi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Allohim sizlarni yaxshi kunlaringizga yetkazsin. Boyaga yetgan narsiz. Alloh o'zi g'oyibidan yetkazsin. Yetkazadi ham Xudo xolisi sabr. Sabr otingi sariq oltin deydi-ku Alloh. Doim berardan qismasin. Shu bola mayli joyli bo'ladi. 7-chi osmonlarda sakraydi. Xudo xolisi men qarashib o'raman. Qanaqa bo'lib qoldim lekin. Men qarashib o'raman. Hop. Tazgina sabr. Shunaqa bo'ladi, o'ylamang. Ona, oy, men qarash o'ram, xo'p? Siz yig'lamang. Joni sog'. Men kelganimni kulib tursangiz bo'ldi. Shunday. Yo'q, qanaqa 5 kun hali ko'pyapsiz. Hamma yo'q, temir. Siz faqat siqilmasangiz bo'ldi, mana shu bola qarashadi. Men qarashaman o'zim. Siqilmang bo'ldi. Qonuniy taraflama, men o'zim bularga yordam berish harakat qilaman, xo'p? Men joni sog'. Prosta o'zingizni xato qiling, yig'lamang, yig'lamang, yig'lamang. Siz hali o'y, mana qora ko'zlaringizga keraysiz. Bilasizmi, siz hozir bulan devorisiz, sizga suyanib, bilan mazza qilmay yashayapti, yuribdi.
En katta boyligi sizsiz. Shu uchun o'zingizni hisob qiling. Bo'ldi, qonunning yo'lida. Yolg'onchilasiz. Shunchasiga yordam beramiz. Men sizga aytaman, yordam qilamiz. Sabr, faqat birinchi uchotda qarang. Qanaqa yurgiz o'limga kirib, jon aka. Hamma narsa bo'ldi. Shu. Jon, iltimos. Ana qilmang, siqilmang. Yo'q, o'zim prosh. Hammasi yaxshi bo'ldi. Faqat siz jonimizda soliy kerak, chindirlar. Namoz o'qisizni soliy. Adillar, manda dokumentlaringiz bor, pasportlaringiz bor. Men bu masalada gaplashaman deb, o'zim qonuniy, birovga bir so'm pul bermaydigan qilib, birovga bosh qilmaydigan qilib gaplashamiz, tushundingizmi? Ya, pomagu. Yordam beraman. Siz qaraylarga xafa bo'lib qolaman, keyingi safar mashaq o'tirsiz. Tushundingizmi? Sizga yig'lash yarashmaydi. Kulib tursin yuzingiz hamisi. Oğullarını şu yollarda yaşasın, çıktan kızı. Böyle. Bana bir şu canımı dopi. Doğal. İstimaz sizden. Böyle, bize gir olsa. Rahmat kaptım. Oğul bana. Boş istoydan çıkmasın. Yok. Biz boramız. Siz benimle. Benimle oturuyla. Doğal ise. Yaş. Yaş gülürük hoşçakalın. Onun için siz çok kıllar. Tekrar budri bulursunuz. Yaş haberleyin böyle. Yaşlı ilerle. Hiç dünyo bunu etmeyeyim ben. Bollarımı bollarıya yemeyim ben. Bollarımı bollarıya yemeyim. Bu yüzden olsun. Sizi duayız ben kıyan işimden 11 var. Allah'ım. Hımmı bakmış kuleyiz. Asan olup. Dayı neyi niyette kovatken bu söz hayırın sonlarınızı. Allah'ım dergoyu da kabul olup. Koş geliyiz buna koşa karıp. Tuydan gamdan darıp olup. Tuyladan boş iz çıkıyor. Allah'ım. Cennet eşiğini açgeninde şu insanla gelmeyin. İkide kızım koludan uçla birlik kırsın. İnşallah. Ben yine bitti sizge benden yordam. Ben bitti konuni benim ona soğuduğu soğuduğu kılı çizgi oradan beri var ama. Şunuz? Benim ola butkelerini kılıp boşa kılıp oturup. Bu uşa narsa resmilerse çuralı kılır beri ama. Bu ruh gelip pişti miyini ya. Hop. Ola? Rahmet. Yüz yüzden tabasım var mı nasıl? Yüz yüzyıkırın. Hop. Rahmet canım adım. Cihan gerekir. Ben ne kadar oldum. Değil mi? Doğru oldum. Rasta yakışık oldum. Bollarım açıldı. Yağmur. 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 Ben normalim. Burası anlayışını bu şekilde kırk koyan hata bu vakti değil mi? Hiç nasıl kıymayın. Boktura. Hayat şuna kadar 10 kuruş 10 kuruş bulan kır. Yakşı oturuyla. Can bana. Canıyla olmam olsun. Yakşı kulları koşuyla. Ben alakadamım.